Ha aka, yana nima bo'ldi? Qayyo o'zim. Bo'ldi, yetar shunchasi. Bilasanmi, uka? Xo'sh, nimani? Men boyman. Axir biz boy emasmiz-u. Ha, to'g'ri, biz boy emasmiz. Lekin har qanday vaziyatda ham, har qanday holatda ham yonimda turadigan ukam bor. Men shuning uchun boyman. Qo'ysiz-chi. Ma'no qani? Ma'no? Ma'no oxiratda, ukam. Oqibatimiz oxiratgacha bo'lsin. Seni yaxshi ko'raman. Ukam, ukam, jonim ukam, mani mehribonim ukam. Ukam, ukam, jonim ukam, mani mehribonim ukam. Ukam, ukam, jonim ukam, o'zing qadrdon.